Har o'q uzilgandan so'ng natijani bilish uchun mana bu tayoqlarni ko'rsatinglar. Tushunarlimi? Qanday ko'rsataylik? Juda oddiy. Mana bunday. Bunga miyani ishlatish shart emas. Olg'a. Shunday demaysizmi? Tezroq, tezroq. Oyog'ingni birlashtir. Buyrug'imga quloq soling. Nishonga 5 ta o'q uzishga tayyorlaning. Mo'ljalga ol. O't och. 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 Fil, nima qilyapsan? Seni otib qo'yishadi. To'xtanglar! To'xtang! Otmanglar! Mo'ljalga ol. O't och. Oh! Fil, tirikmisan? Bro, nima desangchi, Fil? Javob ber,